isbot talab qilmagan haqiqat. Meni shifoxonaga borishdi. Boshimdan qattiq jarohat oldim. Miya chayqalishi. Xullas, mana jinniman. Aniqrog'i, hamma jinni deydi. Unday dema. Hech ham unday emas. Tentak deydi, telba deydi. Men tentakman, telba sifatman, jinniman. Chunki kasalman. Chunki kasalman. Niyoz, qo'ysang-chi. Hamma mendan norozi. Akam ham alamzada. Ona mehribon bo'lganlari bilan ich-ichlaridan otam meni deb o'lib ketganlarini biladi. Meni bolaligim o'tgan uyim ham yo'q. Baxtli bolaligim o'tgan ota uyimga ham bora olmayman. Jigarlarimni bag'rimga bosa olmayman. Niyoz. Sen uydagilaring bilan ochiqchasiga gaplashib olishing kerak. To'g'ri, hozir ular bu narsani qabul qilmasliklari mumkin. Lekin ishon, bularning barchasi hali o'tib ketadi. Hech bir vaziyat shundayligicha qolib ketmaydi. O'tmaydigan kun bormi? Otmaydigan quyoshchi. Har kuni yangi kun. Quyosh bizga: "Ey odamlar, mana men keldim. Meni kutib olinglar" deydi. Biz uni munosib kutib olishimiz kerak. Shuning uchun hech ham tushkunlikka tushma. Niyoz, menga qara. Sen kuchli yigitsan. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. Hali shunaqangi mashhur yigit bo'lasan-ki, seni oilang tugul, butun mahalla qarindoshlaring qo'llab-quvvatlashni boshlaydi. Men bunga ishonaman. Parvez, nega bu yerda o'tiribsan? Sizni kutib turibman. Necha marta aytganman, ishlayotganimda menga xalaqit bermagin deb. Nega kirib kelding? Oya, menga pul kerak. Yana pulmi? O'zi seni davolatishimga qancha pullarim ketdi. Yana pulni nima qilasan? Ishlataman, kerak. Yana o'sha dorilaringni olib yurmagin. Olmayman, xavotir olmang. Unda nega so'rayapsan? Men ham yaxshi ovqatlangim keladi. Taksida yurgim keladi. Unda ishla, o'zing pul top. Qachongacha meni topgan pullarimni ishlatib yurasan? O'zim bitta bo'lsam. Topganingizni menga bermasdan boshqa kimga berasiz? Oyi, oyijon, men hozir ketishim kerak. Pul bering. Pullaringiz xonangizda. Hozir, hozir o'zim olaman. Hey, shoshma. Hey, hech narsaga teginma uyda. Sen meni tiriklaying go'rga tiqasan, o'ldirasan. Hoy bola, to'xta, to'xta. Laylo, shu yerdamisan? Aytmoqchi. Ichkarida. Nima bo'ldi o'zi? Mashina urib yubordi. Mashina urib yubordi? Ko'ziga qarab haydasa bo'lmaydimi? Xayoli qayoqda ekan? Doktor, Ayibxonim qani? O'g'lim yaxshimi? Uni yoniga kirsam bo'ladi. Qo'limizdan kelgan hamma harakatlarni qildik. Bandachilik ekan. Nima? Saqlab qola olmadik. Alloh sabr bersin sizlarga. Nima? Onasi. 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 Doktor, onasi o'zingiki. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ha, kiyo? Necha kundan beri bu ruxsatingizni ko'rsatmaysiz? Uyga bormaysiz? Ishlarim ko'payib ketdi. Ishlaringiz ko'paydimi yoki, a? Oyi, bu yerga meni so'roq qilishga keldingizmi? Nima deb o'ylasangiz, kiyo bola, o'ylayvering. Siz boshqaga uylandingiz, bola ko'rdingiz. Lekin siz meni Mohiramni unutib qo'ymayapsizmi? Bechora qizim
dardı hasrat bilen iç etini yeb yatıp ki. Siz meni kızımga kançalar kıyın ekeligini bilesiz mi? Men ham kıynalıyma. Maza kılıp yaşayatkenim yok. Hoş. Siz nima deb o'ylaganingiz, kuyov bola? Bu ikkita xotinga uylanib olib, mazza qilib yashayman deb o'ylaganmidingiz? Juda bu kalta o'ylab qo'yibsiz-da, kuyov bola. Nima xohlaysiz mendan, oyi? Qizimga ko'proq mehr bering, e'tibor bering. To'g'ri, meni qizim sizga bitta farzand tug'ib bera olmadi. Lekin bunga qizim aybdor emas. Mohirani hech kim ayblayotgani yo'q. Sizni e'tiborsizligingiz, beparvoligingiz bu qizimni nafsoniyatiga tegyapti. Mohira, yaxshimisiz? Ha, nega qo'ng'iroq qildingiz? Mohira, men yaxshilab o'ylab ko'rdim. Siz haqingizda. To'g'risini aytsam, sizni qo'lingizni so'ramoqchiman. Qanaqasiga? Axir meni erim bor. U bilan ajrashing, menga turmushga chiqing. Bolamga mehr bering. Meni bolam ona mehriga zor. Buni iloji yo'q. Nima iloji yo'q? Ayting. Tushuning, men boshi ochiq ayol emasman. Erkim o'zimda emas. Sarvar akamni yaxshi ko'raman. U boshqasi bilan baxtli yashayapti-ku. Siz uning uchun ortiqchasiz. Baxtli oilasiga xalaqit beryapsiz. Qattiq gaplarim uchun kechiring, lekin bu achchiq haqiqat. Bo'ldi. Iltimos. Bas qiling. Meni yo'limdan boshqa chiqmang. Oldin ham aytganman sizga. Mohira, men Sarvar bilan gaplashaman. U taloqingizni beradi. Siz o'zi bu ayol kishi uchun bitta erni bir umr kutib yashash na qadar azob ekanligini bilasizmi? O'zidan kechib, sabr qilib, mana bu sochlarga oq tushib, bu bir umr termilib yashash qanaqa azob ekanligini tushunasizmi? Qizini shunchalar qiynalib, azoblanib yashayotganini ko'rgan ona sizningcha nima qilsin? A? Dodini kimga aytsin? Oye, men qo'ldan kelgancha harakat qilyapman. Siz Mohiraga uylanishdan avval baxtli qilaman deb va'da bergansiz. O'sha va'dalarni bajarish vaqti keldi. Nima demoqchisiz? Siz bolani olasiz-da, meni qizim bilan yashaysiz. Oye, qanaqasiga? Bolani oyisidan qanaqa qilib ayiraman? Mohiran desangiz, shunday qilasiz. Yo'q. Bunga rozi emasman. O'zingiz bola deb kuyib yashayapsiz-ku. Yana bir onani boladan qanaqa qilib ayirmoqchisiz? Shunchalik xudbin bo'lish mumkinmi? Mohira buni biladimi? Bilgan bilan nima qiladi? U meni qizim. Bir-biringlardan voz kechmayapsizlar mabodo. Meni aytganimda yashasanglar, baxtli yashaysizlar. Bolamni onasidan ayirmayman. Bu mavzuni boshqa ochmang. Men ishga qaytishim kerak. Uyga yaxshi yetib oling. Bu hali hammasi emas. Sen uchun dahshat surpriz tayyorlab qo'yganman. Qanaqa surpriz? Bolani uyimizga olib kelamiz. Sarvar bilan ikkalang o'sha bolani birga katta qilasizlar. Qaysi bolani? Qaysi bo'lardi? O'sha seni erini bolasini-da. Ularni uydagi enegasi bilan gaplashdim. U bolani meni qo'limga olib chiqib berishga rozi bo'ldi. Agar meni mana shu o'ylangan rejam ish bersa, Sarvar o'sha xotindan sovib, senga isiydi. Oyi, bu qanaqa reja bo'ldi o'zi? Onani o'z bolasidan ayirmoqchimisiz, oyi? Bunaqasi ketmaydi. Yig'ishtiring bu ishingizni. Nega? Nega menga yig'ishtiring deysan?
Men kimni o'ylab shu ishlarni qilyapman? O'zimni o'ylabman. Seni o'ylab qilyapman. Er, o'zingni qo'yningda bo'ladi. Bola ham bag'ringlarda bo'ladi. Menga birovni bolasi kerak emas. Mohira, o'sha birovni bolasi seni eringdan bo'lgan zurriyot. Sen o'sha bola orqali sarvarni ushlab qolasan. O'zingiz o'ylab ko'ring. Shuncha narsani qilganingizdan keyin, shuncha ishdan keyin Samiya qo'l qo'shtirib indamasdan o'tiradimi? U bolasini shunchaki berib yormasa kerak. Mohira, bu yerda hammasini hal qiladigan Sarvar. Uni o'zi seni tanlab tursa, hech kim hech narsa qila olmaydi. Mani ko'rasan, sen baxtli oilangni saqlab qolasan. Ha, kiyov bola. Hali sen qarab tur. Baribir meni aytganim bo'ladi. Alo. Samandar aka. Ha. Aytgan manzilga kelasizmi? Nima ishing bor o'zi? Aka. Dori olib kelasizmi? Soqqang bormi? Bor. Bor aka, bor. Aka faqat iltimos tezroq keling. O'zingni bosma. Qumor tushyapti. Jodigar onang seni davolatgandi-yu. Davolandi, baribir bo'lmadi. Nima? Aka. Buni qumori boshqacha ekan. Iltimos aka, tezroq kela qoling. Jenursan. Bugun Layla ammam bilan ko'rishdik, gaplashdik. Uyiga mehmonga chaqirdilar. Sen ham boraman. Mayli, birga borib kelaveramiz. Ha, aytgancha, psixolog opang yaxshi yuribdilarmi? Yaxshi desa ham bo'ladi. Xo'sh. Alo? Alo. Eshitaman. Amirshoh, jiyaningni mashina urib yuboribdi. Nima bo'ldi? Qachon? Bugun. Tezroq ammangni yoniga borib yonida turgin. Tezroq bor, Amirshoh. Tezroq borgin, jon bolam. Tezroq borgin, xo'pmi? Xo'p, xo'p. Tinchlikmi, nima bo'ldi? Sen boraver. Senga keyinroq qo'ng'iroq qilaman. Nima gap o'zi, gapirsang-chi. Keyin gaplashamiz. Bo'pti. Oy. Nima bo'ldi, to'xtasang-chi. Tasodifmi bu, yo omadsizligingmi? Yana senmi? Bir zumda dushman bo'lib qoldik, qara. Men dushmanlarimni tinch qo'ymayman. Tushunmadim. Qo'rqib ketding-a? Men qo'rqa olmasman, tushundingmi? Unda meni eshit. Sherlar quyonni ovlab o'tirmaydi. Kattaroq o'ljaga tashlanadi. Ikkinchi meni yo'limga to'g'anoq bo'lmaysan. Umr qisqa ekan. Boshqa meni yo'limga to'g'anoq bo'lma. Layla, ahvoling yaxshimi? Qanday yaxshi bo'lishi mumkin? Aybxonni unutolmaymiz-ku. O'zim dunyoga keltirib, o'zim katta qilgan dilbandimdan qora yerga qo'yib keldiz. Bolam ne azoblarni ko'rdi. O'lgan bola ko'miladi. Endi ortidan duo qilishimiz kerak.
tilab olgandik. 6 yilda tug'ilganda. Nega bizni tashlab ketdi? O'g'lim bor deb kerilib yurardim. Endi nimamga kerilaman? Qaddim bukildi. İştanı uyga şaşardım. Oğlumuzunu köraman, onu oynataman dep. Endi bu uy bir kunda huvlab qoldi. Bir kunda. Leyla, qayerga ketyapsan? Meni to'xtatmay. Bolamning yoniga uni ko'rmoqchiman. Uni sog'inib ketdi. Leyla, o'g'limiz o'ldi. Ertalab xayrlashdik. Uni ko'mib keldik. Endi uni hech qachon ko'ra olmaymiz. Yo'q. Uni bekor tashlab kelgansiz. Men bolamni ko'rishim kerak. Hozir bor, uni ko'raman. Nimalar deyapsan, Laylo? Bas qilsang-chi. Yo'limdan qoching. Men bolamni ko'rishim kerak. Dunyolarga sig'may ketgan bolam. Qaytasan. Seni yoningga borishim kerak. Leyla, Leyla. Leyla, Leyla. Leyla, Leyla, nima bo'ldi senga? O'zingni tut. Leyla, Leyla. Amma. Leyla. O'zga keling, amma. Suv olib keling, suv, suv. Leyla. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Ahvoli yaxshimi? Jarohatini nazorat qilib turibman. Ko'rsatma berdimi pichoqni kim urgani haqida? Yo'q, bermadi. Kim pichoq urganini ko'rmabdimi? Bilmadim. Yoki ko'rgan bo'lsa ham aytmoqchi emasmi? Bilmasam, balkim tanishidir. Bo'lishi mumkin. Demak, o'z tanishi bunga pichoq uribdi-da. Mayli, muolajalarni vaqtida qiling. Ahvoli yaxshilanishi bilan xudo xolasa javob beramiz. Xo'p bo'ladi. Charchamang. Pochcha. Ammam yaxshimilar? Nima deyishga ham hayronman. Endi u bir umr qiynalib yashasa kerak. Ayibxonni rosa yaxshi ko'rardik. Bolamiz qanday yashaymiz endi? Hali yoshsizlar. Xudoyona ko'p farzand beradi. Ayibxonni o'rnini hech qaysi farzand bosolmasa kerak. Endi Xadib norozi bo'lavermaslik kerak. Uni ruhi xotirjam bo'lsin. Men buni tushunib turibman. Lekin Laylo tushunishni xohlamayapti. Ona uchun farzandini yo'qotish bu eng og'ir musibat. Laylo, shu musibatga dosh bera olarmikin? Odamni qo'rqitmang. Ulardan doim ko'z quloq bo'lib turish kerak. Yuragim siqilyapti. Men hozir suv olib kelaman. Assalomu alaykum. Keling, komandir. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xudo rahmat qilsin aka. Aka, ko'rmay qoldim uzr. Bola to'satdan yugurib chiqib qoldi. Men unaqa katta tezlikda kelmayotgandim aka. Bilaman.
atayla vurmagansız. Lekin nega yana ham hushyorroq bo'lmadingiz? Kechiring aka. Nima yordam kerak bo'lsa, mana men tayyorman aka. Kerak emas. Qancha yordam bersangiz ham, endi bolam tirilib kelmaydi. Endi Umid aka, bu yigitimiz ham boshi kelib ketdi. Sizni taniyman. Oilangizni bilaman. Endi aka, o'zingizdan qolar gap yo'q. Shu bolaga ham azgina yon bosing. Bo'lar ish bo'ldi. Umid aka, bir umr xizmatingizni qilaman aka. Nima yordam kerak bo'lsa, mana men turman aka. Marakalarini ham o'zim o'tkazib beraman. Nega uyimizga kelding? Leyla. Nega kelding sen? Iflos. Bolam o'ldirdi. Leyla, o'zingni bos. Men buni basharasini ham ko'rgim kelmayapti. Yo'qolsin. Nimaga kelding? Bo'ldi. Seni qamataman, tushundingmi? Nega qarab turibsiz? Olib keting uni. Qamalishi shart, baraka. Bolam o'ldirgansan. Yuring. Yo'qolsin. Qamataman seni. Amma o'zingizni bosing bo'ldi. Qamalishi shart. Amma tinchlaning. Yuring, o'zingizni bosing. Qani. Oliy ma'lumotli ginekolog ekansiz-a? Shunday. Unda bir-birimizni bemalol tushunamiz. Sizni nima bezovta qilyapti? Yomon tushlar ko'ryapman. Bosinqirab. Xullas, hayolim joyida emas. Eng yomoni nima eng yomoni? Hayot bilan tushni almashtirib qo'yapman. Qachondan beri bu holat bo'lyapti? Aniq bilmayman. Hammasini chalkashtirib yubordim. Xullas bilmayman, tushunmayapman. Tushunarli. Demak, tartib yo'qolgan. Tartib? Meni ishimda o'zi tartib bo'lganmi? Hozir qayerda ishlayapsiz? Uyimda. Ya'ni, tushunmadim. Uyimda. Adashgan qizlarni abort qilaman. Amma, bu bechora yigitdan nega buncha norozisiz? Amirshoh, bu nima degani? Meni bolamni o'ldirdi, tushunyapsanmi? Hech bir haydovchi ataylab qilmaydi. Uni butunlay aybdor qilishingiz noto'g'ri. Aybdor? Nimaga aybdor bo'lmas ekan? Meni bolamdan judo qilgan u. Ayb xonim endi yo'q. Dodimni kimga aytaman? Dardu hasratimni kimga aytaman? Endi mana shu odam qamalsa, dardu hasratingiz yo'qolib qolarmidi? Nega uni qiynayapsiz? Qiynalsin. Qiynalsin. Biz ham qiynalyapmiz. Axir bolamni yo'qotib qo'ydim-ku. Soppa-sop shu qo'lida yurgan bolam endi yo'q. Endi hech qachon topolmayman uni. Mana shu qamalada uni temir panjara ortida ko'rsam, o'shanda xovrim bosiladi. Tushundingmi? U ham butunlay aybdormasdir, ammo sizda ham ayb bo'lgandir. Pocham sizni o'ylab aytolmayaptilar. Lekin men aytaman. Siz bolani qo'lidan ushlab olmagansiz. Uni bir o'zini ko'chada qo'yib yuborgansiz. Men mashina ursin debmanmi? Ana ko'rdingizmi? Bu haydovchi ham ataylab qilmagan. Yo'lda piyodalar o'tish joyi ham bo'lmagan. Siz bu yerda xato qilgansiz. Meni ayblashni bas qil. Men dilbandini bir umrga yo'qotgan bag'ri kuygan onaman. Bolamni o'ylab siqilib ketyapman.
Boshqalar bu dardni tushunmaydi. Boshqalar bu dardni tushunmaydi. Tushunmaydi. Arisa yozdingizmi? Yozmadım. Nega? U qamalmadimi? Davlat davosi bilan jarima to'laydi. Tushunmadim, nimaga uni qamatmayapsiz? U qamalgan bilan bolamiz qaytib kelmaydi, Laylo. U bechorani ham oilasi bor. Qamalib ketsa, oilasining ahvoli nima kechadi? Nega siz birovlarni o'ylaysiz? Nega meni o'ylamaysiz, a? Laylo, o'sha qamalsa nima o'zgaradi, aytgin. Mana bu ko'ksimdagi og'riq kamayadi. O'sha iflos qamalsa qilgan ishiga yarasha jazo oladi axir. Siz ham bolamni yaxshi ko'rardingiz-ku. Nahotki shuni xohlamasangiz, a? Nahotki. Hammasini xudoga soldim. Kimda ayb bo'lsa, o'zi jazosini beradi. Rozimasman. Rozimasman. Ana buni qamatding. To'g'ri jazosini olmaguncha yo'limdan qaytmayman. Tushunyapsizmi? Yo'limdan qaytmayman. Xavotir olmang, oyijon. Zilola ancha yaxshi. Tez orada qizim bilan uchib ketamiz. Dorilarini beryapsanmi? Ha, dorilarni o'z vaqtida ichib turibdi. Xotining hali ham baxti toshlik qilyaptimi? Hech odam bo'lmadi-da. Zohida ancha o'zgargan, oyijon. Ishonmayman. Bukrini go'r tuzatadi. Vrach bo'lib turib ishdan haydalgan bo'lsa. Hammasi o'tmishda qoldi, oyijon. Ularni eslashni hojati yo'q. Bolam, agar o'tmishdagi xatolardan saboq chiqarmasak, o'zimizga jabr bo'ladi. Ha, bo'pti. Naberamni atragin. Keching, oldi menga xabar. Albatta, albatta. Mehmonga keling, oyijon. Xotiningni ko'rgim yo'q. Bo'pti, omon bo'l. Sog' bo'ling, sog' bo'ling. Xo'p. Niyoz, ahvoling yaxshimi? Eshitib hayron bo'lib qoldim. Bu qanday sodir bo'ldi? Kim qildi bu ishni? Ko'rmay qoldim, qochib ketdi. Iye, qanaqasiga? Shunaqasiga. Oldin ham menga o'g'irlar hujum qilgan. Yolg'on gapirma. Qanday qilib senga pichoq urgan odamni ko'rmay qolishing mumkin? Yoki qorong'umidi? Ha, shunaqa desa ham bo'ladi. Bu ishni ish qilib, shaman qilmadimi? Nimaga uni aytyapsiz? Chunki undan kutsa bo'ladi. Kecha ishxonani oldida ikkaling bir-birlaring bilan urushib turgandilaring. Shuning uchun undan shubhalanyapman. Ha, yo'q, bu shubhani o'chirib yuboravering. Militsiyaga ham ko'rsatma bermabsan. Nega? Nega bor haqiqatni aytmading? Borini aytdim, uni ko'rmay qoldim. Tamam. Niyoz, meni ko'zlarimga qara. Nahotki meni aldayotgan bo'lsang, yoki menga ishonmaysanmi? Nimaga endi ishonaman? Hurmat qilaman. Niyoz, unda bu ishni kim qilganini menga ayt. Aytyapman-ku, ko'rmay qoldim, pichoq tiqib qochib ketdi. Xotirjam gapirishingni qara. Senga ishonsam bo'ladimi? Ishonavering, Naksopa. Men doktor bilan gaplashaman. O'zingni ehtiyot qil. Xo'p. Hali qasdim olaman. Sizni kutib turgandim. Eshitaman. Shu yerda gaplashamizmi? Ofisga taklif qila olmayman. Mayli, shu yerda ham gaplashsak bo'ladi. Xullas, men Sarvarbek Mohiraga uylanmoqchiman. Nima deding? O'tgan safar aqlingni kiritib qo'ymaganmidim? Yana nimaga kelding? Sarvar, ikkalamiz erkak ishimiz axir. Keling, erkakcha gaplashib olamiz. Siz baribir Mohira bilan endi yashamaysiz, to'g'rimi? Ho,
Meni hayotim va oilamga umuman yaqinlashma. O'zim bilaman. Endi bir umr Mohira siz yo'lingizga termolib yashaydimi? Bu xudbinlik emasmi? Men unga uylanib baxtli qilsam, ovozingni o'chirasam yo'qmi? Mohira meni xotinim va shunday bo'lib qoladi. Men uni yaxshi ko'raman. Agar uni shunchalik yaxshi ko'rsangiz, u ham baxtini topsin. Sizdan baribir farzand ko'ra olmayapti. Balki menga tegsa farzandli bo'lar. Siz boshqaga uylanib, bolali bo'ldingiz. Baxtlisiz. Endi uni ham baxtli bo'lishga yo'l qo'ying. Qachongacha yo'lini to'sib yashaysiz? Ishing bo'lmasin. Boshqa bizning hayotimizga umuman aralashma. Tushundingmi? Endi yo'qol. Sizga mumkinmas. Jarohatingiz hali yaxshi bitmagan. Men yaxshiman. Bu yerdan chiqishim kerak. Sizga hali ruxsat yo'q. Qani, yoting, jarohatingizni ko'rib qo'yishim kerak. Sizmi? Ha, men. Turmushga chiqqanmisiz? Bu qanaqa savol bo'ldi? Men bo'ydoqman-da. Buni so'raganim yo'q. Qani, yoting. Siz bo'ydoq yigit bilan haligi chegaradan chiqmang. Siz bemorsiz. Men hamshiraman. Sizni davolash, ukol qilish meni vazifam. Qani yoting. Ko'zlaringiz chiroyli ekan. Xushomadmi bu? Yo'q, yo'q, samimiy. To'g'risini aytyapman. Rahmat. Men hozir jarohatingizni qayta perevazka qilaman. Dorilarni olib kelgunimcha qimirlamasdan yotasiz. Maylimi? Ha. Rostlanam chiroyli ekan. Do'stim, og'ir kuningda yoningda tura olmadim, kechir. Ammamizning hayotida menikidan ham og'ir musibat bo'lib turibdi. Seni tushunaman. Ammamizni? Sochidan mam deb chaqirding-ku. Singlisi ammam bo'ladi-da. Gaplaringning qaysi biri chin o'zi, qaysi biri hazilligini bilib bo'lmaydi. O'zingni qanday his qilyapsan? O'rtacha, bo'ladi. Niyoz, bu ishni kim qildi? Juda ham choyxona palov yegim kelyapti. Opchi ber. Menga qara, bu ishni kim qildi dedim senga. Ko'rganim yo'q. Uyingdagilarga xabar berdingmi? Palovni qachon olib kelasan? Niyoz, gapni burmagin. Uyingdagilarga aytdingmi? Uyimdagilar? Meni hech kimim yo'q. Hazillashyapsanmi? Aldama. Oyinga yoki akanga aytishing kerak. Telefoningni ol, ularga xabar ber. Kerak emas. Niyoz, unda o'zim qilaman. Keragi yo'q, telefon qilmaysan. Niyoz, qaysarlik qilmagin. Kimga telefon qilaman? Dadam o'limidan keyin ming azobda yashayotgan onamgami? Yo meni urib haydagan akamgami? Qaysi biriga ayt? Qaytamiga ular o'lib ketavermaysanmi desa, men nima qilaman, a? Nega unaqa deydi? Ular seni yaxshi ko'rishadi. Ona hech qachon o'z bolasiga o'lim tilamaydi-ku. O'lgan odamga ham boshqatdan o'lim tilab bo'lar ekanmi? Otam meni tashlab ketib bo'lganda yo'q o'lib bo'lganman. Men yashamayapman, tushunyapsanmi? Meni ruhim tanamga ko'milgan. Hech narsasiz qolgan deyman. Dardim mana bu yuragimning ichida. Buni hech kimga ayta olmayman, hech kimga. Bo'ldi. Tinchlan. Meni kechir do'stim.
Olup ketganim yaxshi edi. Bekor tirik qoldim. Bu kunimdan o'lganim yaxshi edi. Yo'q. Ko'yning joyiga tushdimi? Yo'q. O'sha haydovchi jazosini olsin. Keyin ko'ynim joyiga tushadi. Yolg'iz uni ayblama. Bolani qarovsiz qoldirgansan, ayb senda ham bor. O'zimni ayblashimni xohlayapsizmi? Onasi, men ham mashina haydayman. Yo'lda har xil vaziyatlarga duch kelaman. Agar men bilan ham unday demang. Hech qachon siz bilan bunday bo'lmasin. Bunday demang. Ammo bo'lsa shunday bo'lganda-chi? Men uni o'rniga o'zim qo'yib ko'ryapman. O'sha haydovchi ham o'zini yeb bitiryapti. Bir bolani umriga zomin bo'ldim deb har kuni ming o'lim, ming tirilyapti. Unga ham osonmas, shungim. Umid aka, siz otamsiz yoki begonamisiz? Baribir senga tushuntira olmadim. U qamaladi. Boshqa bu haqda gaplashmayman. Layla. Niyoz, senga mevalar olib keldim. Ko'proq yesang foydali bo'ladi. Nima vaqt yeying kelyapti? Hozir borib olib kelaman. Niyoz, nega jimsan? Akam esimga tushib ketdi. Menga shunaqa mehribonlik qilardilar. Vaqt soat kelib akang seni kechiradi. Vaziyat ham o'zgaradi. Mana ko'rasan. Vaqt ancha muncha jarohatlarni davolaydi. Sen ham ketishing kerak. Borur. Ha, ovqatni aytmading-ku? Ishtaham yo'q. Aytgancha, Sojida amamga bu ishlar haqida aytib yurmagan. Xo'p, bo'pti. Bemorni muolaja vaqti bo'ldi. Chiqib tura olasizmi? Iltimos, unga yaxshilab qarang. Xavotir olmang, bizda har bir bemor nazoratda bo'ladi. Rahmat. Niyoz, yaxshi dam ol. Men ertaga yana kelaman, xo'p? Bo'pti, mayli. Mayli. Asalxon, yana sizga o'zimni topshirar ekanman-da. Singlim, ancha yosh ekansiz. Nimaga unday bo'ldi? Yoningizga kelgan har bir qiz o'tmishini aytib beradimi? Yo'q, shartmas. Shunchaki so'radim. Niyatingiz qat'iymi? Keyin afsuslanmaysizmi? Yo'q. Muammomni tezroq hal qilib bersangiz bo'ldi. Haqiqiy tilla qimmat turadi. Ha, bu hayotni qarang. Muammolarni bartaraf qilish uchun ham badal to'laymiz, ham azob chekamiz. Faqat oramizda sir bo'lib qolsin. Xavotir olmang. Siz bugun meni yonimdan chiqib ketasiz. Mabodo ertaga ko'rishib qolsak, bir-birimizni tanimaymiz. Boshlaymizmi? Hozir. Kutib turing. Xo'p.